Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan xirurgiya fanidagi juda ham muhim bo'lgan va shu bilan birgalikda asoratlari juda yuqori bo'lgan ikkita patologik jarayon, peritonitlar va ichak oqmalariga bag'ishlangan mavzu to'g'risida suhbatlashamiz. Ma'ruzani Toshkent tibbiyot akademiyasi davolash fakulteti 1-son fakultet va gospital jarrohlik kafedrasi dotsenti Imomov Abdurahmon Abdug'aniyevich sizlarga o'qib beraman. Mavzuni boshida aytganimizdek, peritonit jarrohlikda juda ham ko'p tashvish keltiradigan va yuqori o'lim darajasi bor hisoblangan kasallik hisoblanadi. Birinchi marta peritonit klinikasini harbiy shifokor Vasiliy Shabanov 1816-yilda ta'riflab bergan. U bu hodisani yosh askarda 12 barmoq ichak yarasi teshilishini rivojlanishi paytida kuzatib yozgan edi. 1881-yilda Moskvalik jarroh Shmidit tarqalgan yiringli peritonitda birinchi marta dunyoda muvaffaqiyatli laparotomiya amaliyotini bajargan. E'tibor bersangiz, 1881-yil 100 yildan ko'proq vaqt oldim. Men va mening avlodlarim xudovon va peritonit oldida qo'rquv hissi bilan tarbiyalanganmiz. Bu so'zlar jarroh akademik Wagnerga tegishli. Chunki 19-asrda hali reanimatsiya, anesteziologiya, jarrohlik va dori vositalari, antibiotiklar to'g'risida hech qanday ma'lumotlar bo'lmagan. Lekin shunga qaramasdan o'sha paytlarda ham jarrohlar shunday og'ir asoratlarni tuzatishga harakat qilgan edi. E'tiboringizga quyidagi ixtironi ko'rsatmoqchiman. Sposob lechenie peritonita yoki peritonit bo'lgan bemorlarda drenajlarni o'rnatish usuli. Ixtiro mualliflari Shavkat Ibragimovich Karimov, Qahramon Nishonovich Tursunov, Askar Asrarovich Asrorov va Baxtiyor Dushanbayevich Babajonov. 1979-yil. Bu ixtironi eng e'tiborlisi o'sha sobiq ittifoqda birinchi bo'lib peritonitni o'lim darajasini 96%dan 33%gacha tushirishga shu usul yordam bergan edi. Bu usul hozirda O'zbekiston Respublikasi fan arbobi Askar Asrarovich Asrorovning nomzodlik dissertatsiya ishi mavzusi edi. Bu usulni o'ziga xosligi, ko'rsatmasi, yutuqlari to'g'risida ma'ruza davomida sizlarga to'xtalib o'tamiz. Peritonit nima? Peritonit bu visceral va parital qorin pardalarining yallig'lanishi bo'lib, organizmda kasallikning og'ir umumiy simptomatikasi bilan kechadi va juda qisqa muddat ichida shunday xavfli o'zgarishlarga yuzaga keltiradiki, hayotiy muhim a'zo va sistemalarda ko'pincha orqaga qaytmas jarohatlar sodir bo'ladi. Statistikaga qaratirgan bo'lsak, peritonit asosan qorin bo'shlig'i a'zolari o'tkir xirurgik kasalliklari asorati sifatida namoyon bo'ladi. Va shoshilinch jarrohlik kasalliklarining 25%gacha bo'lgan bemorlarda uchraydi. Boshqacha aytadigan bo'lsak, shoshilinch jarrohlik bo'limiga murojaat etgan har 4 ta yoki 5 ta bemorning bittasida
peritonit uchraydi. Qorin bo'shlig'i o'tkir xirurgik kasalliklari ichida 70% gacha bemorlar peritonitdan olamdan o'tadi. Hozirgi kungacha peritonit o'tkir apendicit, yara kasalligi, uning teshilishi, qisilgan churralar, o'tkir xolitsistit va ichak tutilishida o'limning asosiy sabablaridan biri bo'lib qolmoqda. Va uning ko'rsatkich darajasi ayrim hollarda 90% gacha uchraydi. Peritonit etiologiyasini o'rganib chiqatirgan bo'lsak, ayollar va erkaklar nisbatini ko'rganimizda 43:57. Lekin jamiyatda ayollarning soni ko'pligini hisoblasak, bu bir-biriga to'g'ri keluvchi, ya'ni 52:50 deyishimiz mumkin. Birlamchi va ikkilamchi peritonit ko'rilganda 99% ikkilamchi, ya'ni biror bir asosiy kasallikning asorati sifatida yuzaga kelib, faqat 1%da birlamchi peritonit kuzatiladi. Eng achinarlisi va xavflisi jamiyat uchun peritonit asosan 16 va 60 yoshli bemorlarda 60%gacha kuzatilishi. Bu jamiyatda ish bilan taalluqli bo'lgan shaxslarni bu kasallikka moyilligi ko'proqligidan dalolat beradi. Asorat va o'lim ko'rsatkichlari 1979-yilda Savchuk tomonidan va 2002-yilda Gastishev tomonidan ko'rsatilganda o'tkir peritonit va amaliyotdan keyingi peritonit ko'rsatkichlari o'sib borayotganligini, ya'ni 1979-yilda 6.2 va 26.8% bo'lgan bo'lsa, 2002-yilga kelib o'tkir peritonit va amaliyotdan keyingi peritonit ko'rsatkichlari 42.2 va 58.3%ni ko'rsatdi. Bu ko'rsatkich nimadan dalolat beradi? Bu ko'rsatkich biz diagnostikani yaxshilaganligimiz va shu bilan birgalikda qorin bo'shlig'i a'zolaridagi operatsiya turlarini ortib borayotganligi sababli ko'rsatiladi. O'lim ko'rsatkichi yuqori bo'lishining asosiy sabablari 1986-yilda Struchkov tomonidan 7 asosiy sabab ko'rsatilgan. Bular: bemorlarni tibbiy muassasalarga juda kechki murojaat qilishlari. O'zbek mentalitetiga bu juda ham xos bo'lgan holat. Keksa va qari yoshdagi bemorlarning sonini ortib borishi. Onkologik kasalliklarning sonini ko'payib borishi. Qandli diabet bilan og'rigan bemorlar sonining ortib borishi. 5-chi qilib mikroorganizmlarni antibiotiklarga rezistentligini pasayishi va antibakterial muolajaning samarasizligi. Diagnostika va jarrohlik taktikasidagi xatoliklar. Va 7-chi qilib yiringli jarayonning o'ziga xos og'ir kechishi ko'rsatilgan edi. Oradan shuncha vaqt o'tishiga qaramasdan o'lim ko'rsatkichining yuqori bo'lish sabablari peritonitda hali ham o'zgarishsiz qolmoqda. Peritonit etiologiyasini ko'rib chiqatirgan bo'lsak, birinchi bu mikrobli bakterial peritonit, o'z navbatida nospetsifik meda ichak trakti mikroflorasi orqali spetsifik, ya'ni meda ichak traktiga aloqasi bo'lmagan mikroflora orqali. Ikkinchi etiologik faktor aseptik abakterial peritonit. Uchinchisi qorin bo'shlig'i a'zolarining jarohatlari va shikastlanishlari. 4-chi qilib peritonitning alohida shakllari, ya'ni bular kanseromatoz, parazitar, revmatoid va granulomatoz holatlari hisoblanadi. Infeksiyalanishning asosiy manbalari ko'rilganda birinchi o'rin bu chuvalchang simon o'simta, ya'ni 65
foizgacha bo'lgan ko'rsatkich. Ikkinchi meda ichak 12 barmoqli ichak kasalligi 14%. Ayollar jinsiy organlarining kasalliklari 12%. İçaklar asosiy manba 5%. O't qopi 12%. Meda osti bezi 1%. Amaliyotdan keyingi peritonit 1% va travmatik shikastlar 3%ga yaqinni tashkil qiladi. E'tiborlisi amaliyotdan keyingi peritonit 1% bo'lganligi bilan jarrohlik amaliyotlarining sonini oshib borayotganligi bu ko'rsatkichdagi kasallar sonini oshishini ko'rsatadi. Sabab o'tkir gangrenoz appendicit destruktiv formasi. İkinci sabab qilib meda flegmonasi. Keyingi sabablardan o'tkir flegmonoz xolitsistit. Bachadon noyiq nayining homiladorligi. Tuxumdon kistasining yorilishi. Ko'p uchraydigan keyingi sabablar bular: Kron kasalligi, ko'r ichak flegmonasi va meda osti bezi absessi kasalliklarida. Biz sizlar bilan yaqindagini tanishgan churrani qisilishi, Richterchi qisilish ham asosiy sabablardan biri bo'ladi. 1979-yilda Savchuk tomonidan peritonit klassifikatsiyasi berildi. Bu klassifikatsiya jarayonni tarqalish joyiga qarab belgilandi. Birinchi, mexanik peritonit, ya'ni chegaralangan va chegaralanmagan peritonit. Chegaralangan peritonit bu qorin bo'shlig'idagi bitta anatomik uchastkani o'zida mujassamlashtiradi. Chegaralanmagan bitta uchtagacha bo'lgan uchastkani o'zida mujassamlashtiradi. Shu bilan birgalikda tarqalgan peritonit o'z navbatida diffuz bo'lishi mumkin, ya'ni uchtadan beshtagacha bo'lgan uchastkasini qorin bo'shlig'ini va tarqalgan butun qorin bo'shlig'iga tarqalgan peritonit tashkil etadi. Peritonitda eng asosiy ko'rsatkichlardan biri bu kechishi bo'yicha, ya'ni vaqt me'yori juda ham muhim rol o'ynaydi. Va kechishi bo'yicha biz 3 toifa 1 sutkagacha bo'lgan reaktiv davri, 1 sutkadan 3 sutkagacha bo'lgan, ya'ni 24 soatdan 72 soatgacha bo'lgan toksik bosqichi va 72 soat, ya'ni 3 sutkadan ko'p bo'lgan muddat o'tgan peritonit bu terminal bosqichi farqlanadi. O'tkir peritonit klinik ketishi bog'liq bo'lgan asosiy 6 ta ko'rsatkich bor. Bu ko'rsatkichlar organizmning reaktivligi, ya'ni ta'sirga javob
o'rtasidagi muloqot natijasida olinadigan axborotdan iborat ekan. Asbob uskunalar yordamida tekshirish o'z navbatida oddiydan murakkabga, noinvazivdan invazivga yo'naltirilgan bo'ladi. Noinvaziv tekshirish usullari bu ultratovush tekshiruvi, qorin bo'shlig'i abzor rentgenografiyasi. Invaziv tekshirish usullarimiz: laparoskopiz, izlovchi kateter usuli, diagnostik laparoskopiya va diagnostik laparotomiyadan iborat. Biz bu tekshirishlarda qanday natijalar olamiz? Ultratovushli tekshiruv natijasida qorin bo'shlig'ida erkin suyuqlik borligini aniqlaymiz. Ya'ni perforatsiya natijasida ichak mahsuloti qorin bo'shlig'iga chiqqanligini aniqlaymiz. Rentgenogramma da Kloeber kosachalari, ya'ni kengaygan ingichka ichakda gaz va suyuqlik to'planishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Invaziv usullar: diagnostik laparoskopiya. 1907-yildan beri Karl Storz tomonidan laparoskopiya o'tkazish imkoniyatiga egamiz. Bu juda ham ishonchli usul bo'lib, bizga peritonitning manbayini, qorin bo'shlig'idagi eksudat xarakterini aniqlab berish imkoniyatini beradi. Va shunga qarab turib, biz davolash taktikasini o'tkazamiz. Lekin ayrim klinik sharoitda laparoskopiya usuli imkon yo'q shifoxonalar bo'lsa, diagnostik laparotomiya o'tkaziladi. Unda bu usul jarrohlik amaliyotini boshlash usuli ham bo'lib qolishi mumkin. Endi o'z navbatida o'tkir peritonitni davolash bosqichlari 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Amaliyot oldi tayyorgarligi, jarrohlik usuli va amaliyotdan keyingi davolash. Amaliyotdan oldingi tayyorlanish muammosi nimalardan iborat? Birinchi, buzilgan funksiyalarni shunchalik yetarli tiklash lozimki, amaliyot bemor uchun eng kam xavf tug'dirsin. Ikkinchi tomonda, qorin bo'shlig'idagi yiringlik jarayonini iloji boricha tezroq bartaraf qilish lozim. Bu o'z navbatida amaliyot oldi tayyorgarligini tejaydi. Bemor ahvoli qancha og'ir bo'lib, amaliyot oldi tayyorgarligi shunchalik murakkab hisoblanadi. Lekin barcha peritonitlarda maksimal vaqt 2 soatga mo'ljallangan. Qanchalik barvaqt jarrohlik amaliyoti o'tkazsak, shunchalik natija yaxshi bo'ladi. 2 soatdan ortiq vaqt berilmagan. Amaliyot oldi tayyorgarligi nimalardan iborat? Birinchi, valimik, elektrolit va mikrotsirkulyator buzilishlarini korreksiyasi. Laktosol, disol, xlorid eritmasi, ropuliglikin va gemodez suyuqligini quyish. Ikkinchi, gipo va disproteinemiya korreksiyasi. Organizmdagi oqsil miqdorini normaga keltirish. Albumin yoki plazma quyish yo'li bilan. Uchinchi, eng muhim vositalardan biri, me'da ichak trakti dekompressiyasi va sekretsiyasini kamaytirish. Ya'ni ichak mahsulotini tashqariga chiqarib tashlash va sekretsiyani ishlashini kamaytirish. 4-chi, anemiyani bartaraf etish, metabolik atsidozni bartaraf etish, 6-chi, og'riq impulslarini bloklash. 7-chi qilib, glukokortikoidlarni qo'llash. 8, proteaz inhibitorlari va 9-chi, jarrohlik amaliyotidan oldingi antibakterial terapiyani boshlash. Eng muhimi, o'tkir peritonitda asosiy davo usuli, ya'ni shoshilinch jarrohlik amaliyotini bajarishdan iborat.
Peritonitda jarrohlik amaliyoti tadbirlari nimalardan iborat? Bular quyidagilar. Miyoral reksantlar yordamida boshqariladigan sunniy nafas olish orqali endotracheal narkoz, ya'ni umumiy og'riqsizlantirish. Taftish imkonini beruvchi kesma qilish. Kichik kesmalar yaramaydi. Qorin bo'shlig'i a'zolarini taftish qilish. Peritonit manbayini bartaraf etish. Qorin bo'shlig'i sanatsiyasi. İçak dekompresiyasi uchun içakni transanal, transnazal intubatsiya qilish va qorin bo'shlig'ini yuvish uchun drenajlash. Asosiy qo'llaniladigan kesma peritonitlarda o'rta-o'rta laparotomik kesma, ya'ni taftish o'tkazish imkonini beradigan darajadagi kesmani o'tkazish. Qorin pardani holatini baholash, rangi, tiniqligi, qalinligi, yallig'lanish belgilarining bor yo'qligi, giperemiya, tomirlarni bo'rtib turishi va shu bilan birgalikda qorin bo'shlig'idagi eksudat yoki suyuqlikning ko'rinishiga qarab sirrozli, sirroz fibrinozli, yiringli, gemoragik, sidiklik, o'tli, najosli ekanligini aniqlab va asosiy qoidalardan yana biri qorin bo'shlig'i a'zolarini taftish o'tkazish. Qorin bo'shlig'i a'zolarini taftishini bosqichma-bosqich amalga oshirish lozimligi. Ya'ni meda, 12 barmoqli ichak, traits, och ichak, ingichka ichakni to'lig'i, ko'tariluvchi chambar, yonbosh va to'g'ri ichak bilan to'liq ichaklarni taftish o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Aniqlaganimizdan keyin peritonit manbayini. Agar bu o'tkir destruktiv appendicit bo'latirgan bo'lsa, appendektomiya amaliyotini bajaramiz. O'tkir destruktiv xolitsist bo'latirgan bo'lsa, xolitsist ektomiya amaliyotini bajaramiz. Peritonit manbayi agar ichaklar gangrenasi fonidagi peritonit bo'latirgan bo'lsa, u holatda bemorga ichaklar rezeksiyasi yonma yon anastomoz bilan bajariladi. Oxirini oxiriga emas, chunki o'tkir peritonitda ichaklar tozalanmagan bo'lganligi uchun. Meda va 12 barmoqli ichak kasalligi perforatsiyasida asosan yarani tikish yoki meda rezeksiyasi amaliyoti bajariladi. Bu operatsiyalarni qachon bajaramiz? Fermentativ peritonit bosqichi bo'lgan bo'lsa, asosiy operatsiya turi bu radikal operatsiyalar. Meda rezeksiyasi, trunkulyar vagotomiya, antromektomiya, trunkulyar vagotomiya, piloroplastika usuli. Agarda peritonit bosqichi yiringli jarayon bo'lsa, unda palliativ operatsiya, ya'ni perforativ yarani tikish bilan kifoyalanamiz. Eng muhim peritonitni davolashda bu nazoistinal intubatsiya va qorin bo'shlig'ini drenajlashdan iborat. Ya'ni nazoistinal og'iz orqali ingichka ichakni to'liq drenajlash va transanal yo'g'on ichakni drenajlash. Shu bilan biz ichak mahsulotini to'liq tashqariga chiqarib tashlashga erishamiz. Qorin bo'shlig'ini drenajlash o'z navbatida qorinda to'planib qolgan qoldiq mahsulotni keyinchalik yuvib tashqariga chiqarishga imkon yaratamiz. Mana shu yerda bir narsaga e'tibor beringlar. Pastki drenajda o'ng yonboshdagi drenajimiz Douglas sohasiga kirguncha bo'lgan joyga qo'yiladi. O'y chap tomondagi drenajimiz Douglas sohasiga qo'yiladi. Nima uchun bunga e'tibor beringlar deyapmiz? Drenajni olgan paytimizda biz albatta birlamchi o'ng tomondan olamiz. Keyinchalik chap tomondan olamiz. Shunda Douglas sohasida
Çanak sahası da toplamını kaldık hasıl buluşunu aldığını olgan bulamız. Peritoneal diyaliz. Qorin pardani yukarı soruş kabiliyetten faydalanıp organizmini zararlı moddalardan tozalash uchun o'tkaziladi. İçki muhit ve yuborilayotgan dializlovchi eritme ortasida munosabatlar tenglashgandan keyin qorin bo'shlig'i tozalanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana endi şu drenajlar qanday yuvilishlar bajariladi. E'tibor beringlar. Savchuk usulida qorin bo'shlig'ini drenajlash. 4 ta drenaj o'rnatilgan. O'ng qovurg'os sohasi, chap qovurg'os sohasi, o'ng yonbosh soha va chapki yonbosh soha orqali. Bu drenajlash usuli bilan oqma bilan oqim bilan dializ o'tkazish mumkin ekan. Ya'ni yuqori drenajlar orqali biz suyuqlikni yuboramiz qorin bo'shlig'iga, pastki drenajlar orqali yuborilgan suyuqligimiz tashqariga chiqib ketadi. Ya'ni oqim bilan dializ o'tkazish. Ikkinchi usulimiz, mana ko'ryapsizlar, yuqoridan yuboramiz, pastdan yuborilgan suyuqlikni chiqib ketayotganligi. Ikkinchi usulimiz fraksiyon usul, ya'ni pastki drenajlar yopiq holatda yuqori drenajlardan suyuqlikni yuborib, qorin bo'shlig'ini to'ldiramiz. Qorin bo'shlig'i dializatga to'lib bo'lgandan keyin biz pastki drenajlarni ochish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shunda qorin bo'shlig'i to'liq yuvilishini kuzatishimiz mumkin ekan. Lekin bunday usulda drenajlashning bitta kamchiligi bor. Bu ham bo'lsa, o'ng va chap tomonga qo'yilgan qovurg'a osti tepasidagi drenajlarimiz suyuqlikni og'irligi hisobiga joyidan siljib ketishi mumkin. Buni natijasida qorin bo'shlig'ini ma'lum bir qismi yuvilmasdan qolishi mumkin ekan. Shuning uchun 1979-yilda Shokat Ibragimovich Karimov boshchiligida quyidagi sizlarga ko'rsatayotgan usulimiz, ya'ni qorin bo'shlig'ini drenajlash usuli taklif etilgan. Bu usulda 4 ta emas, balki 3 ta drenaj ishlatiladi. Ya'ni yuqoriga qo'yatirgan 2 ta drenaj o'rniga biz 1 ta drenaj qo'yamiz. O'ng tarafdan kiriladi. Jigarni o'roqsimon bog'lami orqali teshib o'tilib, chap qovurg'a osti sohasidan chiqib ketamiz. Bu nimani beradi bizga? Agar biz dializat suyuqligini yuboratirgan bo'lsak, drenaj pastga tushib ketish imkoniyatini yo'qotadi. Ya'ni bog'lab uni ushlab turadi. Shu bilan birgalikda e'tibor bersalaringiz, yuqori drenajni teshiklarini o'lchami o'rtaga qarab kengayib boradi. Bu o'z navbatida drenaj orqali yuborilayotgan dializat suyuqligini nay orqali yoki drenaj orqali to'liq oqishiga imkoniyat beradi. Bu o'z navbatida xuddi dush simon qorin bo'shlig'ini to'liq yuvishni yuzaga keltiradi. Shuning uchun biz sizlarga bu usulni klinika usuli deb ko'rsatyapmiz. O'sha paytda 96% bo'lgan o'lim ko'rsatkichini faqat shu usul bilan qo'llash bilan 36%gacha kamaytirish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Har bir sohada bo'lgani kabi asoratlar ham berishi mumkin ekan. Qanday asoratlar?
spesifik xos bo'lgan asoslar, asoratlar va nospesifik xos bo'lmagan asoratlar. Bular spesifikka jarohat tomonidan asoratlar, jarohatning yiringlanishi, flegmonani paydo bo'lishi, qorin bo'shlig'i absesslari, eventratsiyalar, paralitik ichak tutilishi, chok yetishmovchiligi, amaliyotdan keyingi peritonit, ichak oqmalari va sepsis. Nospesifik xos bo'lmagan asoratlar bular: gipostatik pnevmoniya, tromboembolik asoratlar, yurak infarkti, insult, ensefalopatiya, diliriya, DVS sindrom, o'tkir nafas, yurak qon tomir, buyrak va jigar yetishmovchiligi. Mana biz sizlar bilan peritonit asorati bilan tanishdik. Umumiy amaliyot shifokorining vazifalari to'g'risida to'xtalmasdan to'g'ridan to'g'ri sizlar bilan biz ikkinchi qism, ya'ni ichak oqmalari to'g'risida gaplashmoqchi edik. Ichak oqmalari nima? Har bir jarroh o'z faoliyati davomida meda va ichak jarrohlik amaliyotlaridan keyin ichak oqmalari bilan to'qnash kelishi mumkin. Shu bilan birgalikda ichak oqmalari qorin bo'shlig'i a'zolari jarrohlik amaliyotlarida 1-2%nigina tashkil qiladi. Lekin biz aytdikki, 20-21 asrda jarrohlik tibbiyot juda ham tez rivojlanib boryapti. Biz qorin bo'shlig'ida o'tkaziladigan amaliyot turlarini sonini oshirib boryapmiz. Aholini yoshi ulg'ayib boryapti. Bu narsalarning hammasi shu asoratlardan bittasi bo'lgan ichak oqmalar sonini ham oshirib boryapti. Eng achinarlisi shakllanmagan ichak oqmalarida o'lim darajasini 72%gachaligidan iboratdir. Mana bu tasvirlarda sizlarga ichak oqmasi bor bemorlarni tasviri berilgan. Albatta, ichak mahsulotini qabul qiluvchi moslama, ichakni mahsulotini to'g'ridan to'g'ri tashqariga chiqib kelishi bu bemor uchun va bemor atrofidagi jamoa uchun juda ko'p noqulayliklar yuzaga keltiradi. Shuning uchun bu kasallar juda ham o'zini noqulaysiz qilib, jamiyatdan ajralib qoladi. Ko'pincha bu bemorlarda suitsid kuzatilishi mumkin bo'ladi. Shu bilan birgalikda boshidan aytib qo'yishimiz kerak, bu bemorlar peritonitga o'xshab juda ham ko'p davolash davomida mablag' talab qilatirgan holatlar hisoblanadi. Ichak oqmasi o'zi nima? Ichaklar aro yoki ichak va to'qimalar orasida yuzaga kelgan ichak suyuqligini chiqishiga ichak oqmasi deyiladi. O'z navbatida ichak oqmalari klassifikatsiyasini ko'rsak, 3 toifa ichak oqmalari kuzatiladi. Birinchisi tug'ma ichak oqmalari, ikkinchisi davolash maqsadida qo'yilgan ichak oqmalari va uchinchi patologik vaziyatda yuzaga kelgan ichak oqmalari. Birinchi tug'ma ichak oqmalari qachon va qanday bo'ladi? Embriogenez davrida, ya'ni organizm ona qornida rivojlanayotgan paytda ichak devorlarini defekti natijasida ichaklararo yoki to'qimalararo oqma hosil bo'lishi mumkin. Chaqaloq tug'ilishi bilan, ovqat qabul qilishi bilan bu ichak oqmasi klinikasi namoyon bo'ladi. Shuning uchun ko'pincha bu bemorlarni siz bilan biz ko'rmaymiz. Ularni pediatrlar, ya'ni bolalar jarrohlari tug'ilishi bilan jarrohlik amaliyoti o'tkazishi. Siz bilan biz, ya'ni katta yoshdagi shifokorlar, bemorlarni davolovchi, umumiy amaliyot shifokorlari asosan ikki toifa.
davolash maqsadida qo'yilgan ichak oqmalari va patologik vaziyatda yuzaga kelgan ichak oqmalari bilan duch kelamiz. Davolash maqsadida qo'yilanuvchi ichak oqmalari nima uchun qo'yiladi? O'z navbatida birinchi, ichak dekompressiyasini o'tkazish uchun. Ya'ni ichak traktida ma'lum bir qismda turg'unlik hosil bo'lib, dimlanishni bartaraf qilish uchun. Gastrostoma oshqozonda, entrostoma ingichka ichakda va kalostoma yo'g'on ichakda qo'llaniladi. Ya'ni turg'unlik hosil bo'lgan zonadan yuqori qismidagi mahsulotni tashqariga chiqarib tashlash uchun. Ikkinchisi, oziqlantirish maqsadida qo'llaniladigan davolash ichak oqmalari. Yana o'sha gastrostoma. Qachonki bemorlarda qizilo'ngach oshqozonning yuqori qismida o'sma bo'latirgan bo'lsa yoki ichak sohasida o'sma bo'latirgan bo'lsa, entrostoma va gastrostoma qo'yilib, shu moslamalar yordamida bemorni oziqlantirishimiz mumkin ekan. Ittifoq paytida Moskvada ilmiy tekshirish instituti bo'lgan oziq mahsulotlari ishlab chiqaruvchi va shu institutda faqat kosmos yoki soldatlar uchun yoki umuman ovqatlanish uchun emas, balki mana shunday oqmasi bor bemorlarni davolash uchun maxsus oziq moddalar Unipit, Nutritec, suyuq va quruq bo'lgan oziq mahsulotlari ishlab chiqilgan. Afsuski, O'zbekistonda bunday mahsulotlarimiz yo'q. Bular juda ham qimmat turadi. Lekin shunisi bilan birga bu mahsulotlar ayrimi ingichka ichakda, ayrimi yo'g'on ichakda, ayrimi hattoki to'g'ri ichakda so'rilish qobiliyatiga ega. Endi shu oziqlantirish vositalarini yuvarish uchun bizda texnik vositalar kerak ekan. Ya'ni zond va kateterlar, rezervuarlar va rolikli nasoslar. Nima uchun zond va kateterlar? Albatta ular silikonli bo'lish kerak. Albatta bir ikkita yo'nalishli bo'lish kerak va o'sha mahsulotni yuvaratirgan, o'sha mahsulotni qaytib chiqatirganini qabul qilatirgan moslamalar bo'lish kerak. Rolikli nasos bu ma'lum bir miqdordagi ovqatni ma'lum bir vaqtda personal ravishda to'g'ri yetkazib berish imkoniyatini beradi. Chunki shprits bilan yuvar bo'lmaydi, bosim har xil va uzoq vaqt shpritsda ushlab turish imkoniyati yo'q. Lekin yana qaytarib aytaman, bu texnik vositalar juda ham qimmat hisoblanadi. Shu bilan birgalikda 3-chi jarrohlik amaliyotini bosqichi sifatida bajariladigan davolash maqsadidagi ichak oqmalari. Bu Gartman operatsiyasi. Anus prenaturalis. Eslaringizda bo'lsa, operativ xirurgiya topografik anatomiyada o'tganimizda modulida bu to'g'risida gaplashgan edik. Ya'ni agarda bemorni to'g'ri ichak sohasida o'sma bo'lib, bemorda o'tkir ichak tutilish belgilari paydo bo'latirgan bo'lsa, bemor tayyorlanmagan, shoshilinch ravishda kelgan, biz bemorni birlamchi yordam ko'rsatish maqsadida o'smadan yuqori qismini tashqariga chiqarib qo'yar ekanmiz. Shu bilan biz bemordagi o'tkir ichak tutilish belgilarini bartaraf qilamiz, lekin bemorni to'liq kasallikdan foriq qilmaymiz. Biz o'tkazgan jarrohlik amaliyoti bu birinchi bosqich. Asosiy bosqich keyinchalik o'smani olib tashlash va ichaklar o'tkazilishini to'liq tiklashdan iborat bo'ladi. 3-chi, asosan ko'p uchraydigan ichak oqmalari bu patologik ichak oqmalari.
Ko'pincha jarrohlik amaliyotlaridan keyin yuzaga keladigan ichak oqmalari. 49% sabab bu o'tkir apendicit. 15% ga yaqin o'tkir xolitsit, 12% o'tkir ichak tutilishi, churalar qisilishi 8, qorin a'zolari jarohati 9% gacha va boshqa kasalliklar 6% ni tashkil qiladi. Nima uchun teng yarimi o'tkir apendicit? Chunki shoshilinch jarrohlikdagi kasalliklarimiz aksariyati bu o'tkir apendicit. Shu bilan birgalikda yana bir narsa. O'tkir apenditni nima uchundir eng ish faoliyatini endi boshlagan yosh shifokorlar ko'proq bajarilishi bilan ham bog'liq. Sabab ichak oqmalari rivojlanishini mexanizmini ko'rib chiqatirgan bo'lsak, birinchi bu drenajlarni ko'p vaqt turishi. Hozir sizlar bilan bizlar drenaj ishlatganimizda silikonli 1-2 kanalli drenajlarni ishlatamiz. Biz o'qigan paytda, ya'ni 80-yil yillarda bu drenaj rezinali drenaj edi. Bir sutkadan keyin drenaj atrofi kumki bo'lib, sinigonoyni palochka bo'lib qolardi. Keyinchalik biz tushundikki, 12 soatdan keyin uni olib tashlash kerak ekan. Lekin shu drenaj, hozirgi silikonli drenaj ham qanchalik ko'p tursa, u ichak bilan maceratsiya bo'lishi, ya'ni tegib turishi natijasida yotoq hosil qilib turib, perforatsiyaga sabab bo'lishi mumkin ekan. Oqmani. Ikkinchisi, to'qimalarni ortiqcha jarohatlantirilishi, ya'ni shifokorlarimiz qo'l bilan, asboblar bilan to'qimalarni ko'p ishlatishimiz. Choklar yetishmovchiligi yo choklarni juda ham yaqin qo'yib qo'yishimiz yoki chuqur olishimiz yoki orasini keng qoldirishimiz va yana bittasi ichakni chokka olinishi. Ko'pincha katta jarrohlik amaliyotlari tugagandan keyin oxirgi paytda yosh endi ish faoliyati boshlagan jarrohlarimiz "men tugatib qo'y, menga bera qoling" degan narsa bilan operatsiya jarayonida chok qo'yayotgan paytda chuqurroq og'riydi va ichakni chokka olinishiga sababchi bo'lib qoladi. Yana bitta sabablardan bittasi anesteziologik muolajalar tugayotgan bo'ladi operatsiya oxirida. Shunda ichak peristaltikasi kuchaygan bo'ladi va ozgina e'tiborsizlik ichakni chokka olinishiga sabab bo'lib qoladi. Mana shu 4 ta sabab mexanizm oxir oqibatda ichak oqmalarini yuzaga keltirar ekan. Mana sizlarga ichak oqmalarini klassifikatsiyasini qanday tuzilishini ko'rsatmagan. Ya'ni ichki bo'lishi mumkin, tashqi bo'lishi mumkin, to'liq bo'lishi mumkin, noto'liq bo'lishi mumkin, shakllangan yoki shakllanmagan. Xarakteriga qarab bo'shliq orqali ochilib turgan, labsimon, ko'chimli va naysimon. Qaysi ichakka qarab ingichka ichak, yo'g'on ichak. Aralash, murakkab, asoratlangan va asoratlanmagan. Mana shu har bir narsani diagnoz, ya'ni tashxis qo'yishda qo'llay bilishimiz kerak. Ya'ni faqatgina ingichki ichak oqmasi degan bilan biz to'liq informatsiyaga ega bo'lmas ekanmiz. Biz uni uchun aytishimiz kerak ekan. Tashqi, shakllangan, labsimon, bo'shliq orqali asoratlanmagan ingichka ichak oqmasi. Biz bu kasal to'g'risida mukammal tushunchaga ega bo'lamiz. Shuning uchun tashxis qo'yganda mana shu punktlarda ko'rsatilganlar asosida qo'yilishi kerak ekan. Shakllanmagan yoki ochilib turgan ichak oqmalarini turlarini ko'ryapmiz sizlar bilan. Ya'ni bo'shliq orqali, to'g'ridan-to'g'ri shakllangan ichak oqmalari o'z navbatida labsimon va naysimon.
to'liq va to'liq mas oqmalar, ya'ni olib keluvchi va olib ketuvchi qavuzloqni to'liq tashqariga chiqqanligi yoki ichak oqmasi ham mavjud va shu bilan birgalikda luqmani bir qismi ichak trakti orqali ketayotganligini ko'rishimiz mumkin. To'liqmas ichak oqmalarini o'z navbatida shakllanib bo'shliq orqali va to'liqmas chiqqanligini ko'rishimiz mumkin ekan. To'liqmas ichak oqmasini yana bitta murakkab turi bu atrof to'qimalar, hattoki umurtqa pog'onasini zararlab tashqariga chiqqanligini, ya'ni murakkab to'liqmas oqmani ko'ryapmiz. To'liq ichak oqmasi, boyaga aytganimizdek, ham olib keluvchi, ham olib ketuvchi qavuzloq tashqariga chiqqan. Eski paytda bunday operatsiyalar bajarilgan oldin, ya'ni bu duxstolka deyilgan, bu operatsiyalar hozirda bajarilmaydi. Chunki yo'qotish ko'p bo'lgan. Endi davolash taktikasi qanday bo'ladi? Birinchi, shakllanmagan ichak oqmasini shakllantirishimiz, ya'ni shakllanishga optimal sharoit yaratib berishimiz kerak. Oqayotgan ichak tarkibi shirasini qorin bo'shlig'i tarqab ketishini oldini olishimiz, uni chegaralanishiga sharoit yaratib berishimiz, ya'ni ichak oqmasini shakllantirishimiz kerak. Ikkinchi, oqmadan oqayotgan ichak shirasini tashqariga bemalol chiqishiga sharoit yaratib berishimiz kerak. Ichakning yuqori qismini dekompressiyasini o'tkazishimiz kerak. Aktiv aspiratsiya qilishimiz kerak va drenajlar o'rnatish kabi muolajalarni bajarishimiz kerak. Ikkinchi, organizmdagi ichak oqmasi orqali yo'qotilayotgan kerakli moddalarni o'rnini o'z vaqtida qoplab borish va modda almashuvini buzilishiga yo'l qo'ymaslik. Bu nima natijalar beradi? Ichak oqmasidan tashqariga chiqib ketayotgan ichak shirasini organizmga qaytarish orqali infuzion muolaja, elektrolit eritmalar, uglevodlar, aminokislotalar, qon, plazma, vitamin va boshqalarni qo'llash, parenteral oziqlantirish, selenin, silipid, enteral zondli oziqlantirish. Eng muhimi, ichak oqmasi qancha yuqori joylashgan bo'lsa, yo'qotish shuncha ko'p miqdorda bo'ladi. Bu bizga nimadan dalolat beradi? Ingichka ichak oqmasini yo'g'on ichak oqmasiga nisbatan ertaroq amaliyot bajarishimiz kerak ekan. Antibakterial va yallig'lanishga qarshi muolaja va jarrohlik amaliyotini o'tkazish. Ta'sir doirasi keng bo'lgan antibiotiklar, sulfanilamid preparatlarini qo'llash, quvvatni oshiruvchi preparatlarni qo'llash, immunoterapiya, oqmada shirani yig'ilib qolishini oldini olish, jarohat atrofini yallig'lanib ketishidan asrash, pastalasar va boshqalarni qo'llash. Vaqti kelganda jarrohlik amaliyotini o'tkazib, ichak oqmasini yo'qotish, bartaraf etishdan iborat. Mana sizlarga oqmadan shirani yo'qotishni oldini olish va uni organizmga qaytarish usuli, ya'ni olib keluvchi va olib ketuvchi sohani drenajlab, shu drenaj orqali aspiratsiya qilamiz, dekompressiya maqsadida pastki qismiga oziq moddasi yuboramiz oziqlantirish uchun. Xuddi shunday, shirani yo'qotishni oldini olish uchun obturatorlar qo'llaymiz va olib keluvchi mahsulotni aspiratsiya qilib, olib ketuvchi sohaga yuborib oziqlantiramiz. Shu narsani sizlarga sxematik manzarasi berilgan. Endi asosiysi, aytdik sizlarga, ingichka ichak bo'latirgan bo'lsa, 2 oy muddat ichida jarrohlik amaliyoti bajaramiz. Ya'ni ingichka ichakni oqma bilan rezeksiya qilish va entra anastomoz oxirini oxiriga. Yo'g'on ichak oqmasi bo'latirgan bo'lsa, yo'g'on ichakni oqma bilan rezeksiya qilish va entra anastomoz oxirini oxiriga anastomoz qo'yish amaliyoti bajaramiz.
Agarda ingichka ichak oqmasi juda ham kichik o'lchamli bo'latirgan bo'lsa, unda ponasimon rezeksiya va intra-intra anastomoz, ya'ni ichak defektini tiklash bilan kifoyalanamiz. Va shu bilan birga yo'g'on ichak oqmasi bor bemorlarda mana sizlarga ko'rsatilgan ingichka ichak va yo'g'on ichak o'rtasida anastomoz qo'yganmiz. Shu yerda savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun ingichka yo'g'on ichakni ana oqmasini bartaraf qilish uchun ko'tariluvchi va chambar ichakni, yo'g'on ichakni shuncha qismini olib tashlash kerak. Chunki agarda biz yo'g'on ichakni ko'tariluvchi va chambar qismini olib tashlamaydigan bo'lsak, bunda 10 qovurg'a sohasida tirsak hosil bo'ladi. Bu o'z navbatida shu zonadan pastroqqa qo'yilgan anastomozga chok yetishmovchiligiga imkon yaratib bergan bo'ladi. Shuning uchun sizlar bilan bu operatsiyani topografik anatomiya va operativ xirurgiya moduli o'tgan paytimizda sizlarga domlalar tushuntirgan bo'lish kerak edi. Mana endi sizlar bilan biz peritonitlar va ichak oqmasida umumiy amaliyot shifokorini vazifalari to'g'risida to'xtalmoqchimiz. Bu aholiga birlamchi tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatish, oqartiruv ma'rifat ishlari, profilaktika ishlari, o'z vaqtida kasalliklarni yashirin va erta bosqichlarini aniqlash, dinamik kuzatuv, shoshilinch holatlarda birlamchi yordam ko'rsata bilish, o'z vaqtida maslahat berish va bemorlarni kasalxonaga yotqizish, davolash va reabilitatsiya ishlari, vaqtinchalik ishga layoqatsizlik ekspertizasini o'tkazish va ro'yxatga olish va hisobot hujjatlarini yuritishdan iborat bo'ladi. Hurmatli talabalar, sizlar bilan biz ma'ruzamizni yakunladik. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu ikkita patologik jarayon juda ham murakkab. Shu bilan birgalikda juda ham o'lim darajasi yuqori bo'lgan va juda ham katta mablag' talab qilatirgan texnologik jarayonni o'ziga jamlagan holatlar. Bu holatlar bilan yaxshiroq tanishish maqsadida sizlarga men taklif berardim. O'quv adabiyotlari, monografiyalar, operativ xirurgiya va qo'llanmalardan keng foydalangan holda amaliy mashg'ulotlar davomida to'g'ridan-to'g'ri jarrohlik amaliyoti xonasida va jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bemorlarni kuratsiya qilish jarayonida yaxshiroq tanishishingiz sizlarga kelajakda bu bemorlar bilan ishlashda umumiy amaliyot shifokori bo'lganingizda juda ham ko'p yordam bergan bo'lar edi. E'tiboringiz uchun rahmat.